Ko'p yigit bilan bo'lib ko'rdim. Xo'sh. Endi sizdan zo'rini topolmadim-da. Kattasiz, ishkopsiz, qop qorasiz. Ja, unaqa qora emasman lekin. Qorasiz-ku. Birdaniga qora deb ayblashi nimasi tomoni endi, tushunmadim. Endi qorani qora deyman, oq deymayman. Sizni mana man oqman, siz qop qorasiz. Mahallada eng oqi manman lekin. Qayerda turasiz o'zi? Afrikada turmasangiz kerak. Agar siz oq bo'lsangiz, boshqalarni ko'ra olmasam kerak kechqurun. Ko'rgim ham kelmayapti. Ko'rolmaysan ham. Shunaqa. Ko'p yigit bilan bo'lib ko'rdim. Xo'sh. Endi sizdan zo'rini topolmadim-da. Kattasiz, ishkopsiz, qop qorasiz. Ja, unaqa qora emasman lekin. Qorasiz-ku. Birdaniga qora deb ayblashi nimasi tomoni endi, tushunmadim. Endi qorani qora deyman, oq deymayman. Sizni mana man oqman, siz qop qorasiz. Mahallada eng oqi manman lekin. Qayerda turasiz o'zi? Afrikada turmasangiz kerak. Agar siz oq bo'lsangiz, boshqalarni ko'ra olmasam kerak kechqurun. Ko'rgim ham kelmayapti. Ko'rolmaysan ham. Shunaqa.